Davom etamiz. Shu kunlarda har bir hududda amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilinyapti. Yaqin istiqboldagi ustuvor vazifalar belgilab olinyapti. Viloyat, tuman va shahar kesimida hokimlar xalqqa murojaat qilib, ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishning asosiy yo'nalishlarini ma'lum qilmoqda. Xalq deputatlari Farg'ona va Surxondaryo viloyatlari kengashlarining sessiyalaridan muxbirlarimiz xabar qiladi. 3.9 миллион нафар ахоли, 24.4 триллион сомлик саноат маҳсулотлари ишлаб чиқарилган худуд, 16.3 триллион сомлик хизмат ko'rsatilgan, 6 триллион сомлик qurilish ishlari bajarilgan, chakana savdo aylanmasi 17.1 триллион сомга yetgan makon. Bu raqamlar 2021 yilning 11 oy yakuni bo'yicha vodiy gavhari bo'lgan Farg'ona viloyatiga oid ko'rsatkichlar. 2021 yil tom ma'noda Farg'ona yili bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Zero yangi Farg'ona ko'z ochdi. Yangi O'zbekiston massivlarining poydevori Farg'onada qo'yildi. Bog'dod tajribasi butun O'zbekiston nigohini Farg'onaga qaratdi. Mahallabay ishlash tizimiga aynan Farg'onada start berildi. Shodiyona mahallasi yurtdagi barcha mahallalar uchun namunaga aylandi. Dunyodagi eng yirik anklav hudud So'x tumaniga aviaqatnovlar yo'lga qo'yildi. Oltariq uzumchilik maktabi keng quloch yoydi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan Farg'onada erishilgan bu kabi yutuqlar va kelgusi yil uchun rejalar haqida viloyat hokimi Farg'ona ahliga yo'llagan murojaatida batafsil to'xtaldi. Viloyat hokimi murojaatida ta'kidlaganidek, davlat rahbarining joriy yil 4-5 fevral kunlari viloyatga tashrifida belgilab berilgan yangi yo'nalishlar va vazifalar Farg'ona viloyatida yangi o'sish nuqtalarini shakllantirish, mahallabay ishlash, ishsizlik va kambag'allikni qisqartirish yo'llarini topib berdi. Viloyatda aholi bandligini ta'minlash, ishsizlik darajasini qisqartirish borasida olib borilgan ishlar samarasi o'laroq 145908 nafar fuqarolar o'zining doimiy ishiga va daromad manbayiga ega bo'ldi. Takroriy ekinga yer berilish natijasida 8349 nafar farg'onaliklar mavsumiy daromad topdi. Shuningdek, 153.2 milliard so'm mablag'lar 3 daftarga kiritilgan fuqarolarni ijtimoiy himoya qilish, ularni moddiy tarafdan qo'llab-quvvatlashga yo'naltirildi. Ayollar daftarga kiritilgan xotin-qizlar har jihatdan e'tiborda bo'ldi. Ularning jamiyatda faolligini oshirish, bandligi va turar joyga ehtiyoji masalasida prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan imtiyoz va imkoniyatlar qo'llanildi. Xudoga shukr, mana muhtaram prezidentimiz tomonidan shu oldindan subsidiya qilib hokimiyat tarafdan to'lab berildi. Men o'zimda uyim bordi, vatanim bor, nihoyatda xursand bo'ldim bu narsaga. Prezidentimizdan nihoyatda xursandman. Ijtimoiy sohani rivojlantirish, aholi turmush darajasi va sifatini oshirish, arzon uy-joylar qurish, muhandislik, kommunikatsiya infratuzilmasini yaxshilash borasida ham qator ijobiy ishlar amalga oshirildi. Asosiy va bosh mezon sifatida xalqimizning farovonligi, inson qadri degan g'oya, demak, prezidentimiz tomonidan oldinga tashlandi. Oldin davlat, jamiyat, xalq tamoyillari amalga oshirilgan bo'lsa, endi birinchi navbatda xalq va jamiyat va davlat bosh mezon sifatida belgilab olinyapti. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida 30 qishloq va 8 mahallaning arxitektura qiyofasini yaxshilash borasida 261.9 milliard so'mlik ishlar bajarilib, ushbu qishloq va mahallalardagi 156.5 ming nafar aholining turmush sharoiti yaxshilandi. Farg'onaliklarni faxrlantirayotgan yana bir masala, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan bunyod etilgan Bog'dod tumanidagi 21 gektar dasht hududda marvarid misol ko'z ochgan Guliston shaharchasidir. 61 ta ko'p qavatli uylar, ijtimoiy soha obyektlari va xizmat ko'rsatish qopchilari, kichik sanoat zonasini o'zida mujassam etgan yangi O'zbekiston massivi bunyod etilajak bu kabi massivlar uchun andoza bo'ldi. Televizor orqali muhtaram prezidentimizni yangi O'zbekistonni yangi massivlarni qurish to'g'risidagi so'zlarini, fikrlarini eshitib boryapman. Buni quvonarli tomoni aynan Bog'dod tumani misolida qurish taklifini aytishyapti. Ham iftixor, ham faxr, ham g'urur, ham xursandchilik. Farg'onada yillar davomida aholiga qiyinchilik tug'dirib kelayotgan yana bir masalaga ayni shu yilda yechim topildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 8-avgustda qabul qilingan 2020-2021 yillarda Farg'ona viloyatining So'x tumanini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida tumanda 7 gektar maydonda aerodrom barpo etildi va muntazam aviaparvozlar yo'lga qo'yildi. Viloyatning agrar tarmog'i uchun ham yil muvaffaqiyatli bo'ldi. Shu kunga qadar Farg'onada yetishtirilgan meva va sabzavotlar
216 миллион доллар хаджмада экспорт қилинди. Шунингдек, президент ташаббуси билан Фарғонадаги ўзига хос диқончилик маданияти оммалаштирила бошланди. Хусусан, дунёга машҳур Олтариқнинг тилёрар узумлари ҳудутнинг узумчилик мактаби асосида юртнинг бошқа нуқталарида ҳам парвариш қилина бошланди. Вилоят ҳокими ўз мурожиатида 2021 йилда амалга оширилган ишлар таҳлили билан биргаликда янги 2022 йил учун режаларни ҳам баён қилди. 2022 йил учун энг асосий вазифа маҳаллаба ишлаш орқали камбағалликни ҳамда ишсизликни қисқартириш бўлса, навбатдагиси ишсиз аҳолини иш билан таъминлаш орқали уларнинг турмуш фаровонлигига эришишга қаратилади. 3-чи юнолиш сифатида тадбиркорликни ривожлантириш белгилаб олинди. Президентимиз кўп такрорлади, тадбиркорлик учрашувида иқтисодиётимиз локомотив тадбиркор бўлиб қолади. Ҳақиқатан ҳам тадбиркорман. Ҳамма энг оғир кунимизда ҳам тадбиркор yonimizga kirdi. O'sha pandemiyada ham. Bugun iqtisodiyotimizni shuncha maqtanayotgan raqamlar kimni hisobiga? Tadbirkor hisobiga. Tadbirkorlarimiz sonini demak 51 mingtaga yetkaziladi yangi yilimizda. Viloyatda 2022 yilda jami 32 trillion so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish rejalashtirilmoqda. Qurilish materiallari va yengil sanoat tarmoqlarini viloyatning drayveriga aylantirish ko'zda tutilgan. Qurilish sanoatida mavjud imkoniyat va resurslarni inobatga olgan holda O'zbekiston tumani va Quvasoy shahrini qurilish materiallari sanoatiga ixtisoslashtirilib, mahsulot ishlab chiqarish klaster usulida tashkil etiladi. Yengil sanoat yo'nalishi rivoji uchun Uchko'prik, Dang'ara, Rishton tumanlarining mavjud imkoniyatlaridan foydalanish ko'zda tutilgan. 2022 yilda viloyatdagi mahallalarda 18 xil turdagi xizmat ko'rsatish shoxobchalarini tashkil etish orqali 69 mingta yangi ish o'rinlari yaratish ko'zda tutilgan. Natijada esa mahallalarda xizmat ko'rsatish darajasi ortadi va shuncha odam ishli bo'lib doimiy daromadga ega bo'ladi. Viloyat hokimi murojaatida ma'lum qilganidek, viloyat iqtisodiyotiga 2022 yilda 1 milliard dollar miqdorida xorijiy investitsiyalar va xorijiy kredit liniyalari mablag'larini o'zlashtirish choralari ko'riladi. Mahsulotlar eksportini ham 1 milliard dollarga yetkazish rejasi belgilandi. Kelgusi yilda obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida viloyat 19 ta shahar va tumanlarda 30 ta qishloq va 8 ta mahallalarni arxitektura qiyofasini yangilash, obodonlashtirish, muhandislik kommunikatsiya infratuzilmalarini yaxshilash orqali 138 mingdan ortiq fuqarolarning turmush sharoiti yaxshilanadi. Shahar va tumanlarda 2022 yilda massiv shaklida 167 ta ko'p qavatli uy-joylar qurilishi amalga oshirish hisobiga 3816 ta oila uy-joy bilan ta'minlanadi. Ipoteka krediti bo'yicha subsidiya berish orqali 2610 ta ehtiyojmand oilalarga xonadonlar ajratiladi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan Bog'dod tajribasi asosida barpo etilayotgan yangi O'zbekiston massivlari 2022 yilda Farg'ona shahrida, Yozyovon va Farg'ona tumanlarida bunyod etiladi. Bu massivlarda 143 ta ko'p qavatli uylar qurilishi evaziga 6390 ta oila o'z turar joyiga ega bo'ladi. Viloyat hokimining yuqoridagi ma'lumotlar mujassamlashgan murojaati shu kuni viloyat televideniyasi va ijtimoiy tarmoqlar orqali onlayn rejimda farg'onaliklarga yetkazildi. Deputatlar murojaat yuzasidan fikr mulohazalarini bayon etishgan bo'lsa, ommaviy axborot vositalari vakillari va blogerlar savollariga viloyat hokimidan javoblar olishdi. Yon daftarga yozilgan masalalar va savollarning yechimi hamda javobi ortida farg'onaliklarning manfaati mavjud. Albatta, bu kun yil davomida viloyatda bajarilgan ishlar tahlil qilindi va xalq oldida ochiqlandi. Surxonda tabiat erta uyg'onadi, ya'ni yil boshida oldindagi rejalarga barvaqtroq kirishish imkoni bor. Bu bugungi islohotlar, ularning ijrosi va natijasini ko'rsatishda janubliklar bir qadam oldinda bo'lishi kerakligiga ham ishoradik. Shu ma'noda 2021 yil butun viloyat ahli uchun xayrli, barakali yil bo'ldi. Ya'ni surxonliklarning uzoq yillik orzusini ro'yobga chiqarish uchun davlatimiz rahbari tashabbusi bilan To'palang suv omboridan toza ichimlik suvi olish loyihasiga start berildi. Tez orada 1 million 700 ming nafar aholi istiqomat qiladigan 493 ta mahallaga birinchi bor toza ichimlik suvi yetib boradi. Sherobodda esa 457 megavatt quvvatiga ega bo'lgan 300 ming xonadonni yorug'lik elektr energiya bilan ta'minlay oladigan quyosh fotoelektr stansiyasi qurilishi boshlandi. Zarchob GESlar kaskadining birinchi, ikkinchi bosqichlari muvaffaqiyatli uddalandi. Boshqa yangiliklar, oldindagi rejalar, viloyat hokimining deputatlar, jurnalistlar va butun viloyat ahliga yo'llagan ochiq murojaatida aks etdi. Murojaat yakunlanayotgan yil sarhisobi va ertadan ertaroq xayr-baraka undirish, jadalroq harakatga kirishish bunga imkon borligi haqida bir chorlov bo'ldi. Siz, qadrli deputatlar va jamoatchilikka, ommaviy axborot vositalari xodimlari va blogerlarga batafsil axborot beramiz. Yil yakuni bilan viloyat bo'yicha
Yalpı hududi mahsulat hacmi 28 trilyon 200 milyard so'mni tashkil etib, o'shish sur'ati 106.6%ga teng bo'lishi, ya'ni o'sish kutilmoqda. Jumladan sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 110.5%ga, qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish 105.3%ga, qurilish pudrat ishlari 108.1%ga, chakana savdo aylanmasi hajmi 107.2%ga va xizmatlar hajmi 120.6%ga o'sishi ta'minlandi. Iqtisodiy sohada erishilgan muvaffaqiyatlar, ijtimoiy sohada erishilgan yutuqlarning eng asosiysi deb biz xalq bilan olib borilgan ishni birinchi o'ringa qo'ysak to'g'ri bo'ladi. Chunki odamlarning qadri degan bu bosh maqsadimiz ekanligi, shu maqsad shu joyda amalga oshirilayotganimiz guvohi bo'ldik. Odamlarning dardini eshitadigan davr kelganligidan xursandmiz. Inson qadri uchun hududlarda ana shu tamoyilga monand islohotlar olib borilmoqda. Shu ma'noda 2021 yil minglab surxondaryoliklar taqdirida kutilgan o'zgarishlar ro'y berdi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan shu paytgacha fuqaroligi bo'lmagan shaxslar O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilindi. Endi ular yangi O'zbekistonning chinakam a'zosi, islohotlar ishtirokchisi. Bu haqda viloyat hokimi murojaatda ham to'xtalib o'tildi. 93 yildan beri kutganim O'zbekiston fuqarosi bo'ldim. Oilamdagilar, onam, masalan, singlim, opam, ular ham kutishgandi. Ular ham ana O'zbekiston fuqarosi deb pasport oldi. Hujjat topshirayotganda bu qalam bo'lmasa kerak deb o'ylab topshirdim. Lekin o'zlari telefon qilib keling, pasportingizni olib keting deganda ishonmasdan bordim. Bordim, pasportimni qo'limga berdi. O'zim qandaydir boshqacha ko'nglim yumshab ketdimi xursandligimdan. Rahmat. Termiz shahri iste'molchilarini gaz bilan ta'minlash uchun Angor tumani Bahor mahallasidagi Qoraqir agresidan Termiz shahrigacha qariyb 39 km masofaga gaz quvurlarini yotqizish rejalashtirilgan edi. Ko'rib turibsiz, hozirgacha 16 km masofaga gaz quvurlari yotqizildi, qurilish montaj ishlari olib borildi. Bu boradagi ishlar davom etmoqda. Kutilayotgan yilda Termiz shahridagi jami 16 ta mahalla aholisi yuqori bosimli tabiiy gazdan bahramand bo'lishadi. Bundan tashqari, aholining turmush darajasini oshirish uchun 1000 kilometrdan ortiq ichki yo'llar ta'mirlanadi. Xususan, ichki yo'llarni ta'mirlash dastur doirasida 43.6 km, shundan 206 km shag'al yotqiziladi. 137.4 km asfaltlash ishlari amalga oshiriladi. 1100 km elektr tarmoqlari tortilib, 293 ta transformator va podstantsiyalar yangilanadi. 2022 yil uchun 6 ta asosiy yo'nalish belgilab olindi. Aholi bandligini ta'minlash, kelgusi yilda ishsizlik va kambag'allikni qisqartirish borasida viloyatda 166 mingta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Shundan 107 mingtasi doimiy ish o'rinlari hisoblanadi. Hududiy investitsiya dasturi bo'yicha 2022 yilda umumiy qiymati 6.2 trillion so'mga teng bo'lgan 736 ta loyiha ishga tushirilib, 12 mingga yaqin yangi ish o'rinlari tashkil etiladi. Kichik sanoat zonalarini rivojlantirish bo'yicha 14 ta kichik sanoat zonalari tashkil etiladi. Ularda qiymati 120.1 milliard so'm bo'lgan 95 ta investitsiya loyihalari amalga oshiriladi va 620 ta yangi ish o'rni tashkil etiladi. Uy-joylar masalasi. Yakunlanayotgan yilda viloyat bo'yicha jami 6200 kvartirali 155 ta uy-joylar barpo etildi. Kelayotgan yilda esa bu borada mara yanada balandroq olingan. Birgina Termiz shahridagi mana shu Farovon massivining o'zida 2022 yilda 13 ta ko'p qavatli uy-joylar barpo etiladi. Bu degani 1260 ta oila mo'jaz vataniga o'z uy-joyiga ega bo'ladi. 2022 yilda Angor, Boysun, Sariosiyo, Jarqo'rg'on tumanlarida barpo etiladigan yangi O'zbekiston massivlarida jami 1560 ta kvartirali 66 ta ko'p qavatli uy-joylar hamda 4 ta ijtimoiy obyektlar quriladi. Shuningdek, ipoteka kreditlari hisobiga 2000 ta yangi kvartiralar va 500 ta yangi tartibda uy-joylar qurish va rekonstruksiya qilish ishlari amalga oshiriladi. Kelgusi yilda 1733 ta, shundan 1233 ta ko'p qavatli va 500 ta yakka tartibda uy-joylarni qurish, rekonstruksiya qilish ishlari uchun subsidiya ajratiladi. Maktabgacha ta'lim sohasini yaxshilash bo'yicha davlat tomonidan 4080 o'rinli 28 ta, davlat xususiy sheriklik asosida 550 o'rinli 6 ta, 250 ta oilaviy, 630 o'rinli 7 ta yengil konstruksiyali davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari yangidan barpo etiladi.
Xalq ta'limi tizimi bo'yicha maktablar sig'imini oshirish uchun viloyatda 6104 ta qo'shimcha o'quvchi o'rni yaratiladi. Buning uchun 5 ta yangi maktab va 14 ta maktabda yangi binolar quriladi. 3 ta maktab mukammal ta'mirlanadi. Murojaat ijtimoiy tarmoqlar va Surxondaryo viloyati teleradio kompaniyasi tomonidan jonli yoritildi. Shuningdek, deputat va jurnalistlar savollarga javob berish uchun ham vaqt ajratildi. Barchasi bugungi oshkoralik, shaffoflik tamoyillariga monand. Boricha ochiqlandi. O'tgan 16 yillar mana bugungacha bizda ikkalava mahsuloti bor edi, 7% ikkita korxona tomonidan qayta ishlanadi. Ikkalavani to'liq o'zimizda qayta ishlash, bu yarim tayyor mahsulotgacha. Tayyor mahsulotgacha 2026 yilda 60% bo'lib chiqamiz. Matoni kiyimni chiqamiz. Bir. Bundan tashqari biz olib ikkita katta yirik sement zavodi quriladi. Rejalashtirganimiz mana 22 yilga bu Sherobodda i Boysunda. Murojaat faqat qog'ozdagi ma'lumotlar, rejalardan iborat bo'lmadi. Press-tur tashkil etilib, ishtirokchilar yangi loyihalarni o'z ko'zlari bilan ko'rdilar. O'zgarishlarga xolis baho berdilar.